Bismillahirrahmanirrahim. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum va Diabzor kanalining hurmatli obunachilari. Bugun biz yana Andijonning Buloqboshi tumanidamiz. O'tgan safar sizlarga uyga MDF eshik deraza rompalash necha pulga tushadi? Shu haqida videorolik tayyorlagan edik. O'tgan safargi videolarimizdan buyurtma bergan akalarimizga mana uji tayyor bo'lib chiqib ketish jarayonida ekan. Hozir chiqib ketmasdan bizni chaqirganida sizlarga bir qator yana videorolik tayyorlab qo'yaylik dedik. Ya'ni necha pulga tayyor bo'ldi? Qayerga chiqib ketyapti? Qanaqa razmer bo'ldi? Ve sizler buyurtma verseler, 1 kvadrat metre eşiğindeki neç pul buladı, derizdeki neç pul buladı. Şu hakkında sizlerle yine bir kadar malumat verip ötemiz ve ekranda telefon rakamına kaldırılırdı. Benim orada şu tarafı telefon rakamlarına alakaya çıkışıyla mümkün. Özbekistan boylap hizmet görsatçıda kalanımız. Özbekistan boylap dastafkaları yan bar. Kanı başladık. Hizmetli abonatçılar bana az veki. Akas mısınız? Assalamu aleyküm. Aleyküm selam. Çarçama yapsın mı? Ötken sefer videomuzdan büyürtme verilgen bula. Bundan aldığından çıkıp gitti. Bundan 3 metre çorbaka koyduk. Toskende çorşuda aldığı koyduk. Geçirdim. Samarkand'a çıkardık. Samarkand'dan mı büyürtme verilgen? Samarkand'da dastapki koyduk. Dastapki kirli yaptı. Yani dastapki ile bir bul. Dastapki bir bul. Ona doğruş kıyınmaz bunu. Onat olsan. Vadi böyle özel onat verirsen mi ya onu hem daha sakız bir pul mu? Vadi böyle onat veririz. Bu eşiği de akamız özü Dilşat'a göre yaptı. Özü köremen dedi. Video çıkaram dedi. 15'te eşiği zakaz kıldı. 15'te. İşte dostken tecavüz işleydik. Üçte ağayla bir zakaz kıyın. Geçte daha zakaz kılıştı. Bunu özümüz onat olamız dedi. Ha. Özümüz onat olamız oldu. Onat bir arzara hakkı verdik. Ona o barı destek yakı veririz. Bugün taşa veririz. Daha ağırlısı. Maşa 15'te eşik. Mana shu hammasi? Hayta ham bor. Mana bu yana bu yamasi chiroylarang bo'lar ekan. 15,5 millionga zajor qildik. 15 tasini. 15 tasini. Shunda 1,500 mingga zajor qildik. Kvadrat bo'ladi. Necha puldan tushgan bo'ladi shunda? 1 milliondan oshadi. 1 million 100 minglari bor. Bitta eshik 1 million 100 dan tushgan bo'ladi. Mana 1 million 100 dan tushgan mana. Mana 1 million 100. 1 million naylar bundan promosi bor 1 million 100 dan. 1 million 100. Mana o'chi motamondan. Mana qanaqa? Bir xil. Demak, rangga qarab narx o'zgarmaydi. Oq bor, qimmatroq. Oq qimmatroq. Bular bir xil. Bular bir xil. Bu rangi o'chib ketib qolmaydimi aka keyin? Yo'q, ranglari o'chmaydi. Toza MDF. Toza. Buning ham matrisi bilan. Muzi glansi bilan o'ltiradigan. Aha. Oynaylari germetiklangan. Qo'mni simmiy taraf-taraf qilinadi. Ha, mustahkamda. Bular kinotiskiy zamok. Ruchkalar bilan birga-da, to'g'rimi? Yo'q, ichida. Oyna ruchka. Ochib ko'ring. Buni ishlar oshmas. Ha, mana shunaqa 3 ta oshmas qo'yiladi. Mo rezinkalari bor mana orasida. Taqramaslik uchun. Ha, taqramaslik uchun rezinkalar qo'yiladi, chiroyli qilib. Hamma yo'qni qo'yib beramiz. Germetiklangan karnizlar ham o'zgacha har xil xohlaganini qilib beramiz. Mana qat karniz kerak deb rasm tasasi bo'ldi. Telegram kanalimiz bor, xohlasa aytsa sizga ko'rsatamiz. Rasmlar borashadi. Ha, Telegram kanalingizga Telegramdan yozsa, Telegram kanalingizga tashlab berasiz. Ko'rib chiqaramiz. Tashlab beramiz. Kanal tashlaymiz. Xohlagan tonlaydi, qilib beramiz. Qilib beramiz. O'zim kompyuterda ham o'zim chizib, o'zim qo'yamanda anaqiga. Ha. Xohlagan dizaynda. Dizaynda. Mana fasonlar bor, ko'p fason. Xohlaganini qilib beramiz. Uyini anaqasiga dizayniga mos qilib chizib ham beraverasiz ekan-da. Xohlasan chizib, xohlasa atini ham yozib beramiz. Atini yozdirganlar ham bo'lgan tepasiga. Mana qasam o'rniga. Ha, bolalarning atini yozib, mana-ki, mana-ki, mana. Ha, xonasiga, xolajon. Qizlar xonasi, bolalar xonasi yoki. Hamma yo'qini o'zim chizamanda, kompyuterda ishlayman. O'zim chizib dizaynni qilib beraman. Xolasa chaqirsa, uyiga mana-qa tushadi deb maslahatlashib qilib beramiz. Tushunarli. Keyin yana bitta sizdan xolis taklifimiz, maslahatimizmi? MDF so'rayman. Sizdan boshqa odamdan olgan taqdirda ham nimasiga e'tibor bersa, qaysi MDF mustahkam bo'ladi? Endi buni pressimiz bor, ko'rsatamiz. Garachi press deyiladi. U vaqti 130 gradusda bosiladi, 10 tonnada. 15 ming tushib turadi. Kelayi ham qimmat kelayi, chiy, suv kelayi. Chiy, chiy. Rekasi ham fabrikordagi Toshkent reka. Ustog'i yo'q, chiroyli reka bo'ladi. Rekasini ko'proq qo'yadi. Uni ko'tarib ko'rsangiz ham bilasiz-ku, bozorlikki bor, 700 mingdan sotyapti, trikotajlarda. Anaqa ko'tarish, avval ko'tarasiz, keyin uni 700 ming olasiz, olib kelib, ustunovkaga berasiz 200 ming so'm. 900 ming 100 pul pul yetib qoladi, lekin mana eshikni ushlab turib, ikkovasini bir-biriga mana qadasangiz, eshik yopishadi bir-biriga. Atrofda reka bo'ladi, xolos. Bunda reka ko'p. Bu qada ushlamaysan, og'irligi ham bor. Ha, mustahkam qilinmagan. Qonoq, mas qonoq, misol. Bu asl eshikdan 2 marta og'ir. Ko'tarish ham biladi bu. Özü qonot og'ir. Qalbi qo'yilmagan o'zi.
Senga qo'yib berasizlarmi? Qo'yib beramiz. Bu hayti fasondagi mana eshiklar. Bularni ham o'zimizga moslaganmiz, hali zavoddan kelayotganlardan o'zimiz O'zbekistonga moslab, bu ulanmaydi, undan keyin ko'chmaydi bular. Chiroyli xizmat qiladi. Zamonlar ham stimul. Yaxshi zamon qo'yiladi. Yaxshi zamon qo'yiladi. Hali orzan keyin bir pasta buzilib qoladigan bo'lmaydi. Asin shunchacha puli 100 ming, 150 ming sizga farq qilishi mumkin bozorda. Lekin dastlabkamiz bor. O'rnat berish. Garantiyalar bor. Garantiya bor 10 yillik. 10 yillik garantiya. Chiroyli o'zi nima qilsa o'zi bu eshik ham anaqa bo'lib qoladi. Yo suv sepsami yo nima bo'lsa brakaranchi. Haqida ham suv. Shuni o'rnat olib kelinglar. Hop, mati. Su ishlamaydi? Su ishlamaydi. Ona, kiraskan ekan. Ashim bo'yadan qilamiz, qimmat bo'ya bu. 1 litr 120 ming so'mlik bo'yoqlar bor, 3 litr 70 ming, 80 ming bo'yoqlar bor. Bu qimmat kiraskan bo'ya. Qimmat bo'ya, shu bo'yadan. Bo'ya, bo'yasi laklari hamma yo'q ichida. Mana bu. Tayyor. Hamma yo'q, sizdan o'z ko'rsatib qo'yaman. Suvga ham yo'q. Ham yo'q qichdanmi? Qimmat bu. Bularni o'zi litr 120 ming. Litr 1. 3 litrli, hali orzan lak sepsiz ham bo'ladi, 3 litri 80 ming laklar bor. Ulardan sepsiz ham bo'ladi, lekin buni 3 litri 360 ming 400 ming to'g'ri keladi. Qashin uchun qimmatroq lak sepamiz. Lekin uchasi ham yaxshi bo'ladi, ko'chmaydi. Ko'chmaydi. Tushunarli. Endi bu eshiklarni 1 kvadratda necha puldan aylangan donasiga emas kvadratga hisoblaganimizda 600 ming so'mda. 600 ming so'm. 600 ming so'm o'zlari ham mana joyini hisoblasa ham bo'ladi mana. O'rgatib ham qo'yamiz agar bular ko'pchilik ustop ketgan biladi. Mana bitta eshikni hisoblab beraman misol. Bittasi 2 kvadrat bo'lar ekan. 2 kvadrat bo'ladi. 1 million 200 ming bo'ladi. 2 kvadratlik bo'lsa. Hozir bitta 90 ko'patramiz bormasin 90 2 10 1 68 kelyapti. Ko'paytiramiz 600 mingdan. 1 million 800 ming. 1 million so'mga berasiz. 1 million so'mga chiqadi. Agar kvadrati kattaroq bo'lib, eshik kattaroq bo'lsa, ko'payaveradi. 1 million 200, 1 million 300 bo'lishi mumkin. Tushunarli. Ko'payaveradi 1 million 100, 1 million 200 atrofida bir qanotli o'ynaydi. Tushunarli. Derazamizni necha pul qilib berasiz endi? Derazasi ham shu 1 xil 600 ming so'm. Bir xil. Agar mana qada hozir eshikni addenni, derazani addenni qilmaymiz. Faqat eshik bo'lsa ham 600 ming so'm. Rom bo'lsa ham 600 ming so'm kvadrat. Bir xil kvadrat. Keyin sizni O'zbekistonning hamma nuqtasiga dastavkez bepul o'rnatib berish, agar o'rnatib beringiz desa alohida kelishilar. U yoqqa uzoqlarga. Vodiydan tashqariga. Vaqtimiz ketib qoladi bir kun, 3 kun. Alohida, masalan, odam jo'natasizlar baribir. Ularda xizmatiga alohida kelishilar. Lekin dastavkez bepul o'zim o'rnatib olaman desa. Dastavkez bepul. Vodiy bo'ylab o'zimiz o'rnatib beramiz. O'rnatib beringiz, o'rnatib beraverasiz. Ichida. Ichida, ha? Bu 600 ming ichida. 600 ming ichida o'rnatib. Bu tomonga na chekka chiqqan sari yaqqali boraveramiz. Biz barib boshni o'rnatamiz. Vaqtimiz ketib qoladi, shuning uchun hali kunimizga yutkizib qo'yamiz. Bo'ldi. Shuning uchun kelishiladi u yoqqa. Tushunarli. Deraza ham bir xil, eshigi ham bir xil. Oq rangli bo'ladigan bo'lsa necha pul o'rganish mumkin? Oq ranglilar 800 ming so'm. Hay, qo'xonda deb chiqdi. Bunaqalar kvadrat 800 mingdan. 800 ming so'm. Deraza ham, eshigi ham. Eshigi ham. Deraza eshigi. Oynasi ichida. Oyna ham yo'q ichida. Umuman rasot qilmaydi, pulni beradi. Qabul qiladi. Hamma yo'l qabul qiladi. Kishi bola rasot qilmaydi. Fenasiyani o'rnatadigan narsalarni ham o'zimiz olib boramiz. Sizlar borasizlar. Keyin qanchada qilib berasiz misol uchun? Bugun sizga 5 ta eshikka buyurtma beradigan bo'lsam, qancha vaqt ichida? Agar zakaz yo'q bo'lsa bir hafta. Zakaz yo'q bo'lsa bir hafta. Ashyo zakaz beradiganlarda ham oldirab bersam bizga ma'qulroq. Hali ko'pchilik aytayapti, 5 kunda kerak, 10 kunda kerak. Zarur deb qolyapti, uni biz kelyani qolamiz. Uflamay qilishga to'g'ri kelib qoladi, ovosak. Bo'lmasa bemalolroq bo'lsa, misol bir oy oldin buyurtma berib qo'ysa ham bo'ladi. Bir oy oldin berib qo'ysa ham, ashyo bizga yaxshida. Etap-etap qilib ketamiz. Etap-etap qilinadi. Hali shashiltirib qo'ysa bo'lmaydi-da. Qancha zakalat berishim kerak endi sizga 5 ta berdim. Zakalat 50%. 50% zakalat beriladi. Qolgani o'rnatilgandan keyin olinadi. Qabul qilingandan keyin beriladi. Qabul qilingandan keyin beriladi. Tushunarli, keyin aytib o'tdingiz, shogirdga ham olamikin deb chiqishyapti dedingiz. Ha, shogirdlikka olasizmi deb bir ikkitasi yozdi. Shogirdga bersa bekarchi bolalar bo'lsa, masalan, o'ynab ko'mib yurtda olsa ko'p bolalar. Territoriyadan uzoqroq odam bo'lsa ham yotib ishlaydi. Hozir marhamatdan yerdan bu yerdan bor shogirdlarimiz. Kelib o'rganaveradi, to'g'rimi? O'rganaveradi. Agar maktabini ko'chirish kerak bo'lsa, mana shu yerda ishlaydi, o'rgating desa, maktabni ko'chirib
o'rgatadi. Hali hunarli bo'lib qoladi. Hunarli bo'ladi. Xudo xolasa maktabni bitirdi, maktabda o'qiyotgan bo'lsa, maktabni bitirib usta bo'ladi. 3-ta 4-ta chiqardi, kech maktabni bitirdi. Usta chiqdi. Ish qilyapti. Chunalli, mana sizlarga yana bitta zo'r imkoniyat. Bu tomonda eshiklar ham bor ekan, oqini. Telefon raqamlar ekranda bo'ladi. Telegramni yozsa, variantlardan tashab beriladi dedi. Bemalol naqlasam. Pressni ko'rsatib qo'yinglar, bo'pti. Pressni garaj pressiganingiz mana shu yerda. O'tgan safar ham ko'rsatib o'tgan edik. Garaj pressi degani mana shu. Biz ko'p MDF eshiklarni ustalar bilan aka-ukasizlar ekanda, to'g'rimi? Mana bir marta video ham chiqardik. Ya'ni ukalari bo'lar ekan. Akasi, ukasi. O'yib, bu press yordamida bosiladi 10 tonna. 10 tonna bosiladi. Yaqilgan press istiyapti. Qizmabdi, qizganda ko'z ko'tariladim. Tushunarli. Bo'ldi, bo'ldi, uchib. Yana qilib ko'tarish shart emas aka. Mana press yordamida bosatsa, demak mustahkam bo'ladi. Agar qizmabdi, o'qib yurasiz. Ha. Muzotli chiqarib qo'yish kerak. Muzotli. Qo'yarmaydigan ungacha. Bo'ldi, tushunarli. Gap yo'q. Mana shu xonada yashaysizlar ekanda. Bo'ldi, telefon raqami ekranda bo'ladi. Bemalol bog'lanishingiz mumkin.